Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aka ukalar, yaxshimisizlar? Tepaqo'rg'on ahli, tana joninglar sog' salomatmi? Biz adresimiz Aravon rayoni, Tepaqo'rg'on центр ida joylashgan, litsey maktabini oldida. Xizmatlar bo'lsa, kelaverasizlar. Bizni ish vaqtimiz ertamangi 9:00dan kechki payt 18:00gacha. Aviabilet va undan tashqari ЖД biletlar olish kerak bo'lsa, черный список dan tekshirish kerak bo'lsa, tekshirib, aviabiletlarni olib beramiz. Sizlarga удобный va arzon, imkon qadar arzonroq berishga harakat qilamiz. Telefon nomerlarimizni, WhatsApp nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Undan tashqari biz qo'shimcha kserokopiya xizmatlarimiz bor, книжный tovarlarimiz bor. Maktab o'quvchilariga kerak bo'lsa, kelib оптом narxlarda, arzon narxlarda bizdan xarid qilib ketishinglar mumkin. Shu videoga layk bosib, kommentariya yozib, bizga obuna bo'lib qo'ying va bu videoda o'z yaqinlaringizga, aviabilet oladigan tanish bilishlarga yuborib qo'yinglar. Xudo xohlasa, inshaalloh, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar, tana joninglar sog' salomat bo'lsin, Alloh panohida bo'laylik.